Xolajon, sizni ko'rib ketay deb keldim. To'g'risini aytsam, sizni onamdek yaxshi ko'rib qolgandim. Senden kvartira olasiz-ku. Vay soyo. Vay, ismi nima edi? Hozir Instagramimda bor edi. Munira bilan jo'natgan ayolchi. Menga Akmal akadan xabar kelyapti. Xuddi o'sha ovoz. Assalomu alaykum, Xudo xola. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Bizga Maryam opamga surpriz qilgani kelgandi. Aniq Akmal akam ovozi. Oyimni etishlaricha Akmal akani jasadini kasalxonada kafanlab berishgan ekan. Nima qilyapti bular? Romantika. Nima? Manam chacha Maryamga kuyov romantik kecha uyushtirmoqchi. Aka. Tayyor bo'lib qoldi. Qarang. Mana bunday qilib turmushga chiqishlarini so'raysiz. Do o'tirasiz-da. Menga turmushga chiqasanmi deysiz? İmron, nimaga ham seni gapingga kirdim? Aka. Shoning Maryam opamga yoqadi. Sal romantikroq bo'ling, aka. Keling, repetitsiya qilamiz. Do o'tirasiz. Menga turmushga chiqasanmi deysiz? Xo'p. Takrorlaychi. Bo'ling. Aka. Iltimos, aka. Jim tur. Maryam, kelishlarini ayting. Alo. Alo. Maryam, uzr, ishim chiqib qoldi. Uyingizga borib o'ring. Bo'shashim bilan telefon qilaman. Bo'pti. Xo'p. Takrorlang, takrorlang aka. Takrorlang orqamda. Do o'tirasiz-da. Menga turmushga chiqasanmi deysiz? Ha? Ha? Birinchi muhab. Bo'p qoldingizmi? Ha. Tashqari bo'ldi. Bu yon tezlashtiraylik. Deyarli hamma narsa tayyor. Gul oldingiz? Ha, oldim. Bitta ko'ringchi. Hozir. Mana. Kamol, shu gulni oldingizmi? Ha? Bu ket olmadingizmi? Bu ham gulku. Mayli, qo'yib turing. Voy. Yoqmadi menimcha. Kamola. Ha. Opam kelyaptilar. Bo'ling, shapchalarni yoqinglar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Hop. Tezlash kerak. Meniki o'lmayapti. Ko'rsataman masallaga romantikani.
Kim koçanı bunçalik yoyup tozup taşadı? Kim ola? Maryam, menga turmushga chiqasizmi? Yo'q. Nima? Yo'q. Parda. Parda yonyapti. Voy, aka, o'chirish kerak. Voy. Suv bormi? Nimadir bormi o'chirish kerak? Maryam, suv bormi? Imron, suv olib kel. Pardani ichilik, pardani uzoqroq tur. Pardani. Kerak emas, olov o'chirish kerak. Bu Imron unaqa qilmadi, nima qildi? Menga bering, oling. Rahmat lekin. Menga turmushga chiqasizmi? Chiroyli uzuk tanlabsiz. Assalomu alaykum Jamshidaki. Yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Ovqatlanasizmi? Yo, jonim ovqat yemayman. Bolalar qo'yarga qo'ymay o'zimga olib chiqishdi. Qornim to'q. Dadam qatdilar. Dadajon ham og'aynilari bilan ko'rishib kelaman deb chiqib ketdilar. Yaxshi. Jamshidaki. Anchadan beri aylanishga ham chiqmayapmiz. Ertaga kelamiz, biror joyga boraylik. Umarjon dadajon bilan qoladi. Choy damladim. Shirinlik bilan choy ichamiz. Buyurtmas keldi. Olib ketasizmi yoki jo'natib yuboraymi? Lokatsiya yuborib qo'ydim. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Kiyinib chiqasizmi, Jamshidaki?
Yemişteki. Yemişteki. Umar, deden kip adam mı? Dedem kildilem. Ye karin, zorla koyasadam. Zor mu? Yasi gelmem. Aha. Kıra koşkana gel, çöy içemiz. Kendine kara. Oy, bereket topkurlayı. Ne kulüşü bulasan, ne yığılaşı bulasan. Bor bosun bu romantika keçesi ha. Sal kaldı uyum yanıp geçişige. Oy, siz ama balda yetip koymapsız değil. A sürpriz deyişti de. A etmeyin de iltimos kılıştı. Lekin çin denemesin de kala digen buldu. Vaçma gürleyi. Shunaqa kulgini ko'rmaganimga ancha bo'pti qizim. Xayriyat, yuzingga tabassum yugurdi. Ayjon. Can kızım. Dedesi, hammasi tayyor. Ertaga chiroyli qilib o'tkazib olsak bo'ldi. Ko'ngilda gidek o'tsin inshaalloh. Etganingiz kelsin. Inshaalloh. Assalomu alaykum. Voy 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 voy. Iye. Nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Assalomu alaykum ayjon. Voy. Bu nima ahvol? Tovba, bularingizga qarang. Akamga romantik kech uyushtiraman deb. Mayli, may yuvinib chiqing. Yosh bolalar. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Yo'q, hammasi yaxshi bo'ldi. Olov chiqib ketgan hisobga olmaganda. Qanaqa olov? Oyjon, hammasi joyida. Mana yuvinib chiqing. Yaxshilab yuvin. Xo'p. Bir zumda vaqt o'tganini qarang onasi. Kechagina ikkita aka-uka ko'chada loy tepib yurardi. Endi esa bo'yi yetib birin-ketin uylanadigan bo'lib qoldi-ya. Alhamdulillah. Allohga shukr. Baxtli bo'lsin inshaalloh. Inshaalloh. Ruxshona opa, charchamadingizmi? Yo'q. Qarash boringmi? Yaxshi bo'lardi. Ertangdan viloyatlarga ham dastavqalarni chiqarishimiz kerak. Shunga hozirdan to'g'irlab qo'ymasam bo'lmaydi. Munira xolam sizni rosa maqtab gapirgan edilar. Sizga havasim keldi. Nega? Juda ham chiroylisiz. Hamma ishni o'zingiz qilasiz.
irodasi mustahkam ayolsiz. Qani edi sizda shijoatingiz menda bo'lganida? Sinim. Insonni hayot o'zgartirar ekan. Oilada 3 ta qiz bo'lganmiz. Men ikkinchisi bo'lganman. Opam etgan yetgan bo'lgan. Sinim esa juda erkatoy edi. O'rtada men xuddi erkak o'rdakchadek ajralib qolardim. O'sha payt yo'q odam o'z uchun harakat qilish kerakligini men tushunganman. Mana biroli chaqalog'im bilan hayot uchun kurashyapmiz haligacha. Lekin Munira paga ham rahmat. Sandaki jiyanini yuborib og'rimni yengil qildi. Yo'g'e, menga ham yaxshi hamxona kerak edi opa. Talaba bo'lish ham oson emas ekan lekin. Hamma narsaning o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi. Muhimi harakat. Boshida hamma narsa qiyin bo'ladi. Bitta savol bersam xafa bo'lmaysizmi? Nimani so'rashingni bilib turibman. Qizim otasini, to'g'rimi? Uzr, shaxsiy hayotingiz haqida so'ramoqchi emas edim-ku, lekin qizim otasi juda ham yaxshi inson. Muhimi shu. Voy ozoda, bitta buyurtmachi kelibdi. Samash zakazlarni olib tushib bergan. Puli to'langan, plastikdan to'lagan. Olib tushib bersang bo'ldi. Bo'pti. Mashinada kutib turgan ekan. Tushundim. Oyi, bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Dadam hech akam haqida gapirganmilar? Ozoda ish yo'q-ku? Nima deyishlari mumkin? Bilmadim. Akamni yoniga Amerikaga chaqirishni istarmidilar? Har doim chaqirardi. Akmal bo'lsa. Onam yolg'iz tashab ketmayman deb javob berardi. Juda mehribon edi. Alloh rahmatiga olsin. Oyi, mabodo akam o'lmaganlarda nima bo'lardi? San qizga bir gap bo'ldimi? Namuncha keyin surishtirib qolding. Yo'q,
Javob bering, oyi. Agar akam o'lmaganida, tirik bo'lganida nima qilardingiz? Agar shu paytgacha dadamning yonida yashagan bo'lsa. Qaniydi. Dunyoni uch yakkasida bo'lsa ham tirik yurgani deydi. Ruhshon opa, bu kishiga rangi yoqmadi. Boshqasini tanlayman deganlariga hammasi joyida ozoda. Ozoda kirib bolaga qarab tur. Xo'p. Ruhshon opa, bu sizlarga. Nima uchun? Bolani otasi mi axir? Kim etdi sizga? Shaxsan men shunaqa dedimmi? Ruxshona bo'ldi qiling. Men DNK testi ham qildirdim. Bolani otasi menmi? Men oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Bolani tashab qo'ymayman. Bu bolaga kerak bo'lgan buyumni o'shanga oling. Uy sharoiti unchalik yaxshi emas ekan. Ertaga yoman sizlarga yangi uy topib beraman, hamma sharoitlari bilan. Shart emas. Sizning yordamingizga muhtojlik joyim yo'q. Ruxshona, iltimos, o'z vazifamni bajarmoqchiman, xolos. Men bu uydan boshqa joyga ko'chmoqchi emasman. Menga shu o'tqulay. Yaxshilab o'ylab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Hamma sharoiti bor, yaxshi kvartira topamiz. Ruxshona ne aldadiz? Men sizni aldamadim. Bo'pti, Ruxshona savol misol boshqa chora beraman. Nimaga mendan o'sha payt haqiqatni yashirdingiz? Haqiqatni bilganingizda nima bo'lardi? Ha? Haqiqatni bilishga meni ham haqqim bor edi. Xo'p, mana bildingiz. Endichi? Zahro yoki uyingizdagilardan birortasi bilib qolishidan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Ularni bilish shart emas. Shart emas deydi. Bu o'tga vijdoningiz boshlab keldim.
Axir u meni qizim, Ruxshona. Qizim. Bundan 7-8 oy oldin aytganlaringiz esingizdami? O'shanda siz menga homiladorligingiz yetmagan edingiz. Etsam nima o'zgarardi? Hech narsa. 100% bilaman. Bolani oldirib tashlashni talab qilgan bo'lardingiz menga. Ana ko'rdingizmi? Javob berolmayapsiz. Ruxshona Malika meni ham qizim. Qizimni ko'rgani keldi. Sizni xafa qilish uchun emas. Yana qaytaraman. Men bolamdan hech qachon voz kechmayman. Umarjonni qanaqangiz ko'rsam, qizimni ham xuddi shunaqangiz ko'raman. Azizdi. Shunaqa. Bola sizniki emas. U meni qizim. Umuman boshqa bu uyga qaytib kelmang. Siz bizidan 7 oy oldin voz kechib bo'lgansiz. Qizimni ham ko'rsatmayman, qaytib bu uyga qadamingizni bosmang. Bolani ko'rsatmaslikka haqqingiz yo'q umuman. Nimaga endi? Xo'sh ko'rsatmayman. Nima qilasiz? Ha? Qo'lingizdan nima keladi? Sudga berasizmi? Ana bering sudga. Ruxshona men bolani otasiman. Jamshid aka, qizim uchun men ham ota ham ona bo'la olaman. Agar yana bir marta kelsangiz, Zahroga telefon qilib, barcha haqiqatni aytaman. Oilangiz buzilishini xohlamasiz. Bugun kayfiyatingiz yo'qqa o'xshayapti. Boshqa safar kelaman. Umuman kelmayman uyimga. Eshitdingizmi? Qaytib qadamingizni bosmang. Kelmayman. Umuman kelmayman uyimga. Tushundingizmi? Olaman buningizni. Boshqa uyimda ko'rmang. Keting. Sizni oxirgi marta ogohlantirishim. Keting. Chiqib keting. Men bularingizni ham olib ketay. Xafa bo'lmadingizmi? Yo'q, nega xafa bo'lishim kerak? Hammasi uchun. O'zi bu fikr Imrondan chiqdi. Afsuski. Imronga rahmatimni aytib qo'ying. Akasiga shunaqa g'oya bergani uchun. Aytaman. To'g'risi, rosa xijolat bo'layapman. Xijolat bo'lmang. Hammasi yaxshi. Kamron uxladimi? Uxladi. Ertaga vaqtli turishim kerak. Mayli, yaxshi dam oling. Shunaqa deng. Mayli. Yaxshi dam oling.
Jamshid aka, qizim uchun men ham ota ham ona bo'la olaman. Agar yana bir marta kelsangiz, Zahroga telefon qilib, barcha haqiqat dedim. Oilangiz buzilishini xohlamasiz. Alo. Jamshid aka, tinchlikmi? Tinchlikni so'rayapsan. Indamay chiqib ketdingiz, qo'ng'iroqlarimga ham javob bermadingiz. Qachon qo'ng'iroq qilding? Telefoningizga qarang, 10 martalab qo'ng'iroq qildim-ku. Zahro telefoni mashinada qolib ketibdi. Tog'aynim boshiga tushibdi. Darrov shoshib chiqib ketdim-ku. Yo'ldaman, hozir kelaman. Mayli, dadajon ham so'radilar sizni. Kelib qoldingizmi? 10 daqiqa uyda bo'laman, onasiz. Xo'p. Onasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Tuzumsan? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Charchanman shekilli. Kelganimdan beri kuzatyapman. Sal boshqacharoq yuribsan. Tinchlikmi yo ishingda biror muammo bormi? Dada, hammasi yaxshi. Jamshid, erkak kishini boshida yaxshi yomon kunlar bo'lishi mumkin. Bu tabiiy. Biror muammoing bo'lsa et. Xo'pmi? Birgalikda hal qilaylik. Yo dada, hech qanaqa muammom yo'q. Shunchaki ishimiz ko'payib ketgan. Zahro sani kelib, etmasdan chiqib ketdilar dedi. Telefoniga ham javob bermabsan. To'g'risini ayt, qayerdan kelyapsan? Bitta do'stim boshiga ish tushibdi. Shanga chiqib ketdim. Qaysi do'stingni? Dada, siz uni tanimaysiz, ishxonadagi Tohir. Xo'p, nima tashvish tushibdi? Ko'chada ozgina mushlashib, keyin milisaga tushgan. Shunga boruvdim dada. Hal qildinglarmi? Ha, hal qildik. Ha, yaxshi. Dada, men charchadim. Dam ola qolaman. Mayli. O'chir mashinani. Rahmat, dadajon. Sog'indim sizni. Ko'rmaganimga ham ko'p vaqt bo'ldi. Akam o'tganda kelgandingiz oxirgi marta. O'tgan safar ham kelaman deb kelmadingiz. Ishim o'xshamadi, aytdim-ku. Bir zumda shuncha vaqt o'tib ketibdi. O'qishing tugadi, yonimga kelsang bo'lardi desana. Shu yoqda ishga joylashardingiz.
Riyodayam işim yomonmas. Dünya ko'rardin kızım. Yonimda bo'larmiding. Dada, akamga ham shunaqa taklif bergan ekansiz, to'g'rimi? Ha. Men hech qachon sizlardan voz kechmaganman, qizim. Sizlar har doim bolam bo'lib qolasizlar. Dada, akam yoningizdamilar? Nima? Akam yoningizga borganmilar demoqchi edim. Geldiniz mi Cemşteki? Ha. Nega bir og'iz gapirmay chiqib ketdingiz? Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermadingiz. Xavotirdan o'lay dedim-ku. Xavotirlanma. Tez ket deyishgandi, keyin ketib qoldim. Qatga bordingiz o'zi? Tinchlikmi? Zahro xoz dadamga tushuntirib keldim. Endi san ham tergov qilmagin. Ikkala uyinglar ham savol beraverib boshimni og'ritvordinglar. Xuddi o'zimni so'roq qilinayotgan ayblanuvchiga o'xshatyapman. Jamshid aka, nega buncha asabiylashyapsiz? Zahra, iltimos boshqa savol beraman. Kimingizni almashtirib oling. Bir pas men bilan o'tir. Borligingni his qilib o'tiring. Nimadir yomon ish qilib qo'ydingizmi? Bu nima degani? Xuddi gunoh qilib kechirim so'raydigan odamdek tutyapsiz o'zingizni. Gapini qaray. We'll be right back.
Alo Maryam, yaxşı mısınız? Yana xabar geldi mi? Yok. Bugün uçraş olamız mı? Aha, xop. Saat 6'da görüşemiz, xop. Boladı mı? Boldu, xop. Kim? Zarina. Tinchlik mi? Zarur gapi bor ekan. Maryam, Zarina bilan ko'rishmaganingiz yaxshi menimcha. Boraman deb qo'ydim. Salom Maryam. Feruza bani darrov tanidingiz-a. Ancha yillar bo'ldi ko'rmaganimga. Lekin o'zgarmabdi deyarli. Aliyam, chiroyli edi. Akam tirikka o'xshayapti. Demak, akam tirik bo'lsa, nikohingiz buzilmagan bo'ladi. Men o'ylamadim-man. Sansiz men nima qilaman? Keyin sanchi. Sen meni ko'rmasdan yasha olasanmi, Maryam? Maryam opa, kiyovlar kelishdi. Qarang. Bugün telefonuma kiri. Toy günü toyup yığladım. Kısmetimden kiyip yığladım. Uşal akşam müşfik anamdin. Köksüge baş koyup yığladım. Yuragim sezdi isu, hayollarimda sende to'la orzu, oshiq